Xo'sh, tilakchi yigit. Assalomu alaykum. Ushlangchi buni. Qimmat olar ekansiz. Yorib beringchi. Albatta, men sizdan ham тем более qimmat olaman. Sizni tanidimmi? Qarang, tillalaringizni grammi 15 80 chiqyapti. Buni ko'zlari bor, opa, ko'zlari. Sizga ko'zlarini minus qilmasdan olaman, men sizni taniyman. Qarang, qarang. 15 80 ni 880 ming so'mdan 13 million 900 chiqyapti. 14 million beraman. Rozimisiz? Yo'q, ko'paytiring, oshiring. Bundan tashqari- Munchasiz odamni qiynaysiz. Yo'q. Каблук larda kelib o'tiribman oldingizga. O'qlovlarimni ko'tarib kelib, qancha vaqt ketdi. Qarang, opa, Muncha. sizga bor-ku. Bu yoqqa bering. Sizga mani sovg'am bor. Mana shunaqa opalar kelishsa, shunaqa anu tanlab oling, qarang. Vau. Tanlang. Nima bu? Sizdagi opalar kelishsa, mana shunaqa tanlashga ruxsat beraman. Rostini ayting. Kumush, nima bu? kumush, opa. Men kumush taqmayman. Siz birinchisiga kumush taqing, kasalligingizni olib turadi, keyingisiga tilla beraman. Yo'q, men kumush Qarang, taqmayman. mana bu tillangizni puli. 19, 20 million qilib berdim, rozi bo'ling, Alloh rozi bo'lsin. Mana bu bo'lsa, bizdan sizga o'zingizni idishingizda. Yo'q, men taqmayman. Qizingiz bor, singlingiz bor, Yo'q. shogirdlaringiz bor, Qo'ying, sizni xursand qiladigan odamlaringiz bor, onaxonlar bor, opaxonlar bor, sizga o'xshagan chiroyli o'rtoqlaringiz bor. Joningiz sog' bo'lsin. Yo'q, tillachi aka, taqmayman. Voy, yomon qiynadilar-yu bular. Ha, shunaqa nima siz o'ylaysiz? Chiqaring bu yoqqa. Erkak kishi tilla brilliant sovg'a qiladi, a yigitchalar kumush sovg'a qiladi. Siz yigitcha emassiz-ku. Yigitman, ha? Dilorom ustoz. Dilorom. Do'stim, men rozi emasman, o'chirsin videoyimni. Yo'q, o'chirsin. Unda aytmasin Прикол edi emas. Sizga men anavi bitta sovg'am bor deb. Bu sovg'a emas-ku, kumush. U tosh bu. Men toshmanmi? Men tosh emas. Yo'q, o'chiring, bo'ling. Yuring, bo'pti. Videomni o'chiring. Yo'q. O'ziga boramiz. Kattagina bo'lib turadi. Tillachi yigit do'koniga kelsanglar, mana shunaqa opalarga o'xshagan blogerlar kelsanglar, tekin yuzib beramiz. Klientlar keladigan bo'lsa, o'zini narxini inshaalloh harakat qilib arzon narxda beraveramiz. O'sha yerda asosan 4, 14 do'konga kelaverasizlar. Hech narsa qilmaydi. 5000 dollardan qolmadi. Relsingizga qo'ymasangiz, olib bormassiz. Postga qo'yaman. Nima qilibdi sizga? Eshitdinglar? Men yomon mardman. Sizga o'xshab men kumush taqing, kumush taqing. Ya'ni Yotqizingchi. Voy, 4, 14 do'konimizda aksiyada ketyapmiz, aksiyalarimiz. Balandroq gapiring. Hop, to'xtang. 4, 14 do'konimizda. Ey, yoring, balandroq. To'xtang. O'zingiz gapiring unda. Qarang, o'zingiz gapiring, to'g'ri gap bering bitta. Qanaqa gapirishni, shunaqa gapiring. Qanaqa? 4, 14 do'konimizga kelsanglar, arzon narxlarda shu opamga o'xshagan narxlarda olib keladi. O'zingiz ko'rsating o'zingizni. Ana, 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 ana. Lekin Buni shilib kel. Mana shilib majburladim lekin.